Amirdacha qishki sezonga o'tdi. Donald Trampni o'zi ham golf o'ynashni yaxshi ko'radi, bilasizlar. Qaranglar, o'rtoqlar. Amirdachaga kelganman, qishki sezonga o'tdi Amirdachamiz. Ya'ni basseynimiz o'zi плюсовой, ya'ni plyus 30 gradus. Maza qilib cho'milsa bo'laveradi, ya'ni pardan chiqib bitta tashlab. Bundan tashqari бильярдный stol, теннисный stol, hamma narsa bor. Farg'ona shaharlar biladi Amirdachani. Eng zo'r dachalardan bittasi shahardagi. Ya'ni oilaviy kelib dam olib, maza qilib o'rtoqlar bilan sutka dam olib ketsa bo'ladi. Qiziqarli narsa aytayim, 15 kishigacha kelib o'ynasa bo'ladi. Ya'ni dam olib 15 kishi dam olib ketsa bo'ladi. Yotoqxonalari ham yetarli. Ba'zi o'tiradigan joyi, ya'ni ovqatlanib o'tirgani joyi, televizor ko'rib, bitta shashlik, pashlik, пирожок, mirojок, osh, posh, hamma narsa qilsa bo'laveradi. Tayyor. Yana bitta qiziqarli narsa aytganda, basseynni suvi issiqqina. Mazza, plyus 30 gradus. Maza qilib yuborasiz, aka. Amirdacha yangilandi, ya'ni обновленный versiyasi. Qishki sezon saunalari bilan birga. Bu tomonda qarang. So'rasa tashqarida o'tiraman siz. So'rasa зелёный zona, детский площадка sigacha bor. Yuqori qavatda ham o'tiradigan joylari. Ba'zi o'sha mana parxona, sauna, ikkitadan dushovой kabinasi. Parxonani bitta ko'rsating tog'alaringizga. Parxona, ikkitadan dushovой kabina. Bunday qilib bitta odam boshingizga o'zi suv tushadi. Basseynga shunday chiqib kalla tashlayverasiz. Baqa kirasizda, qarang. Karaoke tashlayverasiz. To'rtta odam maza qilib PlayStation o'ynaydi, katta televizor, hamma o'yinlari bor. Endi yotoqxonasini olib kirib ko'rsataman Amirdacha. Ikkita o'rtasi golf o'ynasa, ikkita o'rtasi bilyard o'ynasa, ikkitasi PlayStation, ikkitasi karaoke tashlayveradi. Ikkitasi shashlik pishirsa, osh пирожок bo'lsa, bittasi neti kelib, golf maydoniga kelib, hech qaysi dachada yo'q. Golf o'ynasa bo'laveradi maza qilib. Bundan tashqari qaranglar. Ba'zi yotoqxonasi bor. Oilaviy kelib, семейный kelsak, ba'zi 3 kishi yotsa bo'ladi. O'rtada душевой kabinasi. Душевой kabina, bu tomondan yotoqxona. 15 kishicha kelib oilaviy dam olib ketsa bo'ladi. Konditsioner, hamma sharoiti bor. Eng zo'r lyuks joylardan bittasi. Ekran telefon nomerlari, pastda akkauntlar turibdi. Amirdacha qishki sezonga o'tdi. Layk bosib, pastda akkauntlarga o'tib obuna bo'lamiz.